Man sizlar bilan Alixon. Man yangi video rolikimga xush kelibsizlar do'stlar. Kanalimizga obuna bo'lib, bu videomizga obuna, like bosib qo'yinglar do'stlar. Man bugun avtomat modini qilmoqchiman. Oldin bilasizlar, yana akkauntimni o'chirib tashlashdi. Yana akkaunt ochdim. Hozir Germes skinidaman hamda biz endi oldin mod menyu bor edi, o'shaning uchun mod kelmasdi. Kirgizmasdi, мир ochilmayotgandi mod bilan. Mana mod menyusini, mod menyusini tortdim hamda mod bilan o'yna olyapman. Do'stlar, obuna bo'lib, like bosib qo'ying. Mana bu yerda juda ham ko'p оружия lar bor do'stlar. Siz bundan bahramand bo'ling. Bularni bir NPT'si bor, NPT'si deb yozilgan, NPT deb yozilgani otmaydi do'stlar. Mana ko'ring. NPT'siz otyapti. NPT yozuvi yo'q, mana NPT yozuvi bor, otib bo'lmaydi. Chunki bu rasmida ham o'qlangan bo'lib turadi. Bunisi unaqa emas. Otsa bo'ladi do'stlar. Obuna bo'lib, like bosib qo'ying. Просто bomba bu mod do'stlar. Siz buni o'ynab ko'ring. Juda ham zo'r bu mod. Bizda Counter Strike'da qanday narsalar bo'lsa, o'shancha narsa bor do'stlar. Mana bunisi ham shunday. Bunisi ham bir xil do'stlar. Yugurish animatsiya ham. Do'stlar, mana bizda AFP ham bor aytgancha. AFP bu emas. AFP, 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 AFP. AFP, AFP qani mana. Bu emptyligi, demak uni yo'q qilib yuboramiz. Mana sizni bunisini ham qo'yib qo'yamiz hammasini. Buni o'qi ham bor, patron, magazin desak ham bo'ladi. O'zingizga qulayini aytavering. Mana sizlarga bombalar. Oh, mana sizga haqiqiy zo'r narsa. Sizlar, lekin bu xato ekan, xato ushalyapti. Shunday mana bunday qilsak ham bo'ladi. Bu g'alati ko'rinyapti ushalgani. Lekin buni muhimi qo'ysa bo'ladi. Ana, qo'ydik do'stlar. Mana bular ham bor. Tagimga o'taychi. Voy, ko'zini ko'rib qo'yapti personajimni do'stlar. Mana bu dim ham bor do'stlar, tashlab qo'ydim. Ana. Ular tutun chiqib ketdi. Bomba ham bor. Ana bom. Do'stlar, mana patron, mana AFP, mana qaranglar, просто bomba bu. Hattoki boshqa оружия lar ham, bularni qilishga vaqt yo'q. Mana lekin bizda revolver, anakondami shunaqa bu. Do'stlar, bizda yana bir buni ko'rsatdik. Ko'rdik, mana yana bir FAMAS do'stlar. Vau, FAMAS. Vau, vau, vau. Vau, bomba. Buni tashlab yuboramiz. Yo'q qilib yubordik. Mayli. Vau, FAMASni zo'rligini. Toki bularni yugurish animatsiya ham bor. Siz mana bunday ko'ring. Ayniqsa AFPni qarang. Ko'ryapsizmi bularni? Maroqli bular bilan o'ynash. Do'stlar. Просто mazza. Do'stlar, bu yangi videoyam. Mayli. Mana zo'r yoqadigan MK. MK. Voh, mazzada mana shunda otishish do'stlar. Yumshoqqina suvga tushib ketdi, mayli. Lekin bu yerda yaxshi ishlashmabdi. Sizlarga endi xaritani ko'rsatib o'tamiz. Faqat bitta yomon tarafi bu nima, kamonni yo'q ko'rinmaydigan qilib qo'yibdi. Mana лук, mana do'stlar, kamon ko'rinmaydi. Mayli, lekin mana bu yerda zo'r. Mana shu narsalarni oyoqqa taqasiz, mana bularni, bu narsalarni oyoqqa, bularni esa, bularni ham oyoqqa adashmasam, mana bularni boshga taqasiz do'stlar. Mayli, mana endi biz mana buni taqib olamiz hamda bu yerdan man bir narsa. Bu narsalarni ishtonga, mana bunaqa katta kiyimlarni, типа pastlarini ishtonga kiyasiz, a bunaqalarini esa kiyimga. Mana menga mana bu yoqdi hamda mana bu, do'stlar, mana. A bu ishton, mana bu ishton bilan oyoq kiyimda esa hech narsa yo'q, do'stlar. Mana u ana o'lja. Buni AFPda otish kerak. AFPdan yaqinlashdi. Ana do'stlar, biz uni o'ldirdik. Shafqatsiz, xullas. Bizda buni qolmagan hamda boshqa narsalarga o'tamiz. Mana bu yerda avtomatlar bo'ladi, unutib qo'ymang. Yani aldabdi deb o'tirmang, do'stlar. Qilich yo'q ekan deb tiriklarni taqishni bilmayapman o'zim ham. Bilmadim. Buni bosib tursam ham bo'lmayapti. Nima qilsa bo'ladi bilmadim. Mana Scarl bor, hattoki bizda Scarl. Oh, mana do'stlar. Bizda aytgancha Scar ham bo'lishi kerak edi, adashmasam. Bu yerda дробовик hamma bor, Counter Strike nima bo'lsa o'shalar. Kalash, mana do'stlar, Kalash ham. Kalash ham. Aytyapman-ku, bu yerda Counter Strike'da qanday bo'lsa, Counter Strike emas, CS2 do'stlar, CS:GO, CS2 deyiladi. Bizda o'shanda CS2da nimalar bo'lsa, hamma narsa bor, do'stlar. Sizlar muhimi kanalga obuna bo'lib, videomizga like bosib qo'ying. Do'stlar, mana biz hali ko'p, juda ham ko'p bu yerda. Biz o'shalarni ham ko'rsatishimiz mumkin, vaqt bo'lsa. Mayli. Mana bazuka, o'zim ham ko'rmadim buni. Umuman qarab ko'rmadim. Oh, mana bazuka. Bazuka, do'stlar. Bazukani otib bo'lmayapti. Ha, bu empty ekan, empty. O'qini o'zini ushlab turibdi bunda. To'g'ri, o'qini o'zini ushlab turibdi. Emptysizini olamiz. Mana emptysizi, bu empty, bu roket ekan. Mayli, o'shamiz ekan, mana. Bazukani o'zi. Ana portladi. Oh, juda ham katta portlabdi bu. Mayli, otib yuboramiz bunda. Bitta portlatsa, bitta o'qi bo'lar ekan. Ko'rinmas bo'lib qoldimi? Ne? Nima? Mayli, ko'rinmas bo'lib qolar ekan, do'stlar. Biz boshqalariga o'tamiz. Do'stlar, mana bu yerda biz endi дробовик ka emas, mana bunga o'tamiz. Bu ham zo'r avtomat bo'ladi. Oh, mana buni выживание da mazza qilib o'ynasangiz bo'ladi bular bilan. Faqat yig'ish juda ham qiyin bularni. Hatto o'qini ham yasaganingizcha 100 kun ketsa kerak. Выживание da bularni yig'ib o'ynayman deb deganlariga tavsiya etaman, o'ynamang. Agar yig'a olaman deganlar o'ynayversin, menga farqi yo'q. Men hali avtomatda otishni o'rganmadim. Bunda ham hozir kreperni o'q qolmabdi, do'stlar. Bunda ham bitta mashinada o'q qolibdimi? Yo'q, Famasda yo'q. O, mana mashinada bitta zombini o'ldira oldik. Do'stlar, hech qancha yo'q. Mayli. Biz boshqa o'zlarga o'tamiz. Bular endi kerak emas. Hammasi emptysiga aylanib qoldi, do'stlar. Ha, mayli, kerak emas. Endi biz boshqalariga o'tamiz. Nima bu? Nimaligini ko'rmadim. Nima ekan? Nima ekan? Ko'raylikchi. Voh, chiroyli ko'ryapman, mayli. Qiziq emas. Hozir men boshqalariga o'taman. Do'stlar, qanaqa оружия lar bor yana? Do'stlar, оружия lar ko'rinmayapti. O, mana men ko'rsatmadim buni, adashmasam, to'g'rimi? Yo'q, ko'rsataman. Mana bizda o'lasan, tushundingmi? Ya. Buni ko'rsatdim adashmasam. Ha, ko'rsatdim. Mana bu yerda turibdi. Yo'q, bunaqasi emas. Bu creeper o'ldira olmayapmiz. Bu creeperni. Ah, xo'p do'stlar, boshqasiga o'tamiz. Ko'rdingiz buni ham. Umid qilaman video sizlarga yoqadi. Qisqa bo'lishi aniq emas, chunki bu yerda juda ham ko'p avtomatlar bor do'stlar. Muhimi o'tkazib yubormang. Blok. Wow, blokni juda ham yaxshi ko'raman. Mana buni tirillatib ham otsa bo'ladi. Ana, buni o'ldirdik. Biz endi tog'dan tushishimiz kerak desam hazillashaman, chunki yana u creeperni o'ldirib kelmasam bo'lmaydi. Qochoq ekan haqiqatda. Ana, topdik. Endi biz uni o'ldirishga ketyapmiz. To'g'ri o'lar ekanmi? Ahani o'ldirdik. O'ldirdik ham suvga tushdik. Chiqamiz va biz boshqa оружия larga o'tamiz yana do'stlar. Mana bu yerda pastga tushamiz.